Men Yo'ldoshev Ruslan, Instagram ijtimoiy tarmog'imda Ruslan aka 446 taxallusi ostida tanilganman. Men shu bugundan boshlab o'z faoliyatimni yakunladim deb aytish bizlarga nasib etmasin deganlar shu videoga bir dona layk bosib bering. Sababi sizlar bizlarni qo'llab-quvvatlab tursangizlar, qiynalgan oilalar bo'lama, manfaatiyatdan reklamalar bo'lama, hech qachon faoliyatimizni yakunlamaymiz. Amudaryoda yangilik Sottel magazini endi Mang'itda 899 ming so'mga telefon ko'rganmisizlar? Hozir qo'limda turgan telefon 890 ming so'm. Agar bu da pulingiz yo'q bo'lsa, 82 ming so'mdan bo'lib to'lasangizlar bo'ladi. Gazda учёт da o'tirganlar, bugundan gazlar ilindi. Sizlarga bunday gaz plita topib qo'ydim. Vesta degan gaz plita oyna 137 ming so'm, naqd pulga 1 million 800 ming so'm. Immer avtomat kir yuvish mashinasi bo'lib to'lashga 190 ming so'mdan naqd pulga 2,5 million so'm. Sotel magazinda har qanday бытовой texnikalarni, telefonlarni bo'lib to'lashga oldindan to'lamsiz olsangiz bo'ladi. Bizdagi qulayliklar: bizdan xarid qilgan kuningizdan keyin keyingi oyni to'lovini o'zingiz xohlagan kunga qo'ydirib, har oy shu sanada to'lashingiz mumkin. Bo'lib to'lash muddati 3 oydan 24 oygacha, o'zingiz xohlagan muddatni tanlab olsangiz bo'ladi. To'lov muddatingiz 4-5 kunga kech qolsa, hech qanday foizlar minmaydi. Undan tashqari Sotel magazinda barcha texnikalar chegirmada kelaverasizlar. Sotel magazinining manzili: buyog'imiz Toza bozor darvozasidan kiraverish, buyog'imiz Qipchaq круг, shuning o'rtasida.